chalg'itishimiz mumkin. Mana shu paytda tana harorati sal-sal ko'tarilib, ota-onalar balam grip bo'ldi, balam yo'talyapti deb noto'g'ri xayollarga borishi mumkin. Mana shu kataral davr o'tgandan keyin bir muncha balani ahvoli salgina yaxshilanib, 2 kun 3 kun o'tgandan keyin ikkinchi marta temperaturan balam bo'lib, organizmni zaharlanishi juda kuchayib ketadi va tana harorati juda ham baland bo'lib, og'iz bo'shlig'ida ikki tomonida shilliq pardada oq dog'chalar paydo bo'ladi. Bu dog'chalarni filatov degan olim topganligi uchun filatov dog'chalari deb aytiladi. Va uni ertasi kuni yoki keyingi kundan boshlab tanada toshmalar, qizil toshmalar paydo bo'ladi. Qizil toshmalarni tosh ham etap bilan bo'ladi. Qizil toshmalar avvaldan quloqni orqasiga, bo'yinga, yuzga toshib, sekin-sekinlik bilan ko'krak qafasiga, orqaga, qoringa paydo bo'ladi. Keyin esa qo'l oyoqlarga toshadi. Bu dog'chalar qizil, qip-qizil, mayda-mayda o'ziga alohida-alohida bo'lib turgan toshmalar bo'lib, keyinchalik esa juda ham ko'payib, bir-biri bilan qo'shilishib ketadi. Mana shu paytda ko'z balachalarning ko'zi og'rib, mana shu paytda bolalar nimadan yorug'likdan qo'rqib, yorug'likka qarab tura olmaydi daje. Bu paytda ayniqsa bolalarning ahvoli keskin darajada og'irlashadi. Harorati 39-40 gradusgacha bo'ladi. Organizmning umumiy zararlanishi, zaharlanishi juda ham kuchli bo'lib, bola alaqsiraydi, ba'zan o'zidan ham ketishi mumkin. Mana shu holda balachaga juda ham ehtiyotlik bilan, juda ham shiyorlik bilan shifokorni aytgan muolajalarni qilish kerak va agar mana shu ehtiyotsizlik holati yo'l beradigan bo'lsa, bolani ahvoli og'irlanib, bolada bu kasallikning asoratlari paydo bo'ladi. Bu kasalliklar asoratlariga nimalar kiradi? Bu kasallikning asoratlariga birinchi eng xavfli asorati bu ko'zni zararlanishi. Ko'zni qorachig'iga o'sha toshmalar toshib, ko'zni qorachig'ini zararlab, ko'zni ko'r qilib qo'yishi mumkin. Bu keratit deyiladi. Keyin quloqni ichiga toshgan toshmalar quloqni pardalarini yirtib, atit. Ko'zni quloqni eshitishni zararlab, shunda atit degan kasallikka olib kelishi mumkin. Keyin qon tomirlaridan qon orqali o'tib, bosh miyani shilliq qavatiga o'tib, ensefalit bosh miyani shamollashiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari nafas yo'llari orqali pastga tushib, pnevmoniya, bolalarni zotiljam pnevmoniya kasalligi olib kelishi mumkin. Mana shu aytib o'tgan kasalliklarimizni hammasi ham bolalarimizni hayoti uchun juda ham xavfli hisoblanadi. Mana bir necha yillar oldin juda ham ko'p marta bu kasallikni ko'tarilish davrlari bo'lgan. Ayniqsa mana doktor agar bilsalar 1988-yilda oxirgi marta juda katta spechka bo'lgandi, ko'tarilish bo'lgandi. Mana shu yili bizni o'zimizni Guliston uchastkamizda ham 88-ta ismda bor balacha qizamiq kasallik bilan og'irgandi. O'shandan daje ikkitasi hayotdan ko'z yumgandi. Mana shuni eslab hozir aytmoqchimanki, qizamiq kasalligi bizani regionimizda yo'q bo'lib ketgan degan tushuncha bo'lish kerak emas. Chunki mana shu 2017-yilda ham doktor aytmoqchida janub tomonlarimizda 2-3 ta registratsiya bo'ldi va bu bo'lishi bizni ehtiyot bo'lishimizga chorlaydi. Men bu kasallik haqidagi kamgina bo'lsa ham bergan tushunchamni e'tiborga olarsizlar degan umiddaman. Rahmat.